Avvalambor, barchangizga assalomu alaykum. Mana bugun o'tgan 2 oyu 10 kunlik tayyorgarlik darslarimiz o'z yakuniga yetdi. Xudo xohlasa yakshanba kuni topik imtihoni topshiramiz. Bugun o'tgan vaqt davomida o'tilgan barcha mavzularni, darslarni umumiy takrorlaymiz va TTK imtihonida o'zini tutish, ilojsiz qolgan paytlarda qanday choralar ko'rish haqida gaplashamiz. Topik 2 imtihonida TTK savollari barchangiz bilganingizdek umumiy 50 tani tashkil qiladi va har bir to'g'ri javobingiz uchun savollar oson bo'lsin, qiyin bo'lsin, bir xilda hammasiga 2 balldan umumiy 100 ball olish mumkin. Birinchi shartga keladigan bo'lsak, birinchi shartimizda quyidagi shart asosida test bajariladi. 1'dan 3'gacha tamil tıtko kajan almacın kırım tonun grepril körüşüp şey o. Kak içom deyil yaptı. Yani kengini tinglab en mos surat yoki grafikini tanlayın deyil yaptı. Odatda birinci ve ikinci savollarda kündelik turmuşumuza tez tez kuzatış mümkün bo'lgan suratlar çıkadı. Ve biz tıtkini eşitip tıtkini mazmunudagi to'g'ri suratını topishimiz kerak. Ushbu birinchi va ikkinchi savollarni bajarayotganingizda, ayniqsa birinchisida joy. Xo'p, shuni yozaylikmi biroq? Yaxshiroq esingizda qoladi. Yozamiz. Birinchisi suhbat bo'layotgan Changso. Ya'ni suhbat bo'layotgan joy qayerligini aniqlashingiz. Ikkinchisi esa Namja va yojaning umumiy munosabati. Nam yo e a kange. Namja va yojaning o'zaro munosabati qanday? Orasida qanday munosabat borligini topishingiz kerak. Uchinchisi esa bu umumiy buyum. Kung-kung mulkon. Ya'ni umumiy buyum, ya'ni bu narsa har bir to'rtta suratda topish mumkin bo'lgan buyum bo'ladi. Va mana shu uchalasini ham yordamda topa olmaydigan bo'lsangiz, eng so'nggi yordam beradigan narsa bu qo'l harakatlaridir. Qo'l harakatlari orqali topib olish mumkin. Deylik, ushbu 83 topik imtihonidagi TTKdagi suratlarni ko'radigan bo'lsak, birinchisi Pagmulguan muzeyga o'xshayapti va ko'rgazma joyiga o'xshab turibdi. Ikkinchisi sotayotganligiga qaraganda mana shunaqa ko'za buyumlarni sotadigan markaz. Uchinchisi ham katta ehtimol bilan muzeyga o'xshab turibdi. To'rtinchisi ham muzeyga o'xshab turibdi. Joylarni aniqlab oldik-a. Endi umumiy munosabatga qarashimiz kerak. Birinchi suratda xodim va kelgan tomoshabin. Ikkinchisida sotuvchi va xaridor. Uchinchisida bular o'zaro do'stga o'xshab turishibdi. To'rtinchisida ham ikki do'st muzeyga tashrif buyurgan suratni ko'rishimiz mumkin. Umumiy buyum hamma bilganidek ko'za buyumlaridir. Qo'l harakatlari ham o'ziga yarasha. Birinchisida yo'l-yo'riq o'rgatayapti, ikkinchisida yo'ja sotib olayapti, namja uni qadoqlab beryapti. Uchinchisida yigit qiz do'stiga otkryotkani ko'rsatyapti, qayerda nima borligini yo'l-yo'l ko'rsatadigan. To'rtinchisida esa yigitni qo'lida qandaydir qog'oz turibdi-da, ikkalovlar ham ko'zaga qarab turisharliklarini ko'rish mumkin. TTKni mazmunini eshitib, kim bilan kimni orasida suhbat ketayotganini topishingiz kerak. Ha, bu gaplar juda oson, juda boshlang'ich tuyulishi mumkin. Lekin imtihon juda tez suratlarda bo'lganligi uchun mana shu ketma-ketlikka rioya qilib, shular endi man hozir 2 daqiqa gapirgandirman bu haqida. Lekin bu narsa miyada, ko'zda bajaradigan bo'lsak, qandaydir bir necha soniyada qilsa bo'ladigan ishlar. Mana shular bilan biz ba'zan tasodifan kulguli holatlarda qilib qo'yadigan xatoliklarimizni oldini olamiz. Shu to'rttalasiga diqqatli bo'linglar. Titki bosh imtihon boshlanganda o'zi darhol birni o'qib ketmaydi, ozgina musiqa bo'lib 80-90-chi to'pik imtihonni boshlayapmiz deydi. Keyin shartni o'qib eshittiradi. Bu vaqtda siz dam olib olib, ruhiy tayyorgarlik ko'rish emas. Mana shu to'rttasiga e'tibor berib turishingiz kerak. Boshidanoq agar xato ketadigan bo'lsa, asabiylashadigan bo'lsak, bu butun boshli imtihonga ta'sir qiladi. Yodingdan chiqmasin.
Titki hali boshlamagan bo'lsa-da ushbu to'rtta narsaga e'tibor qaratib turinglar. Ikkinchi savolga keladigan bo'lsak, ikkinchi savolda yuqorida to'rtta narsamiz bor-da, joy bir xil bo'ladi. Chizamiz hozir. Joy bir xil. Hammasida uy. Ikkinchisi, namja va yo'janing munosabatlari. Ikkalasida ham xuddi aka singildek. Ha? To'rttalasida ham to'g'riroq. Uchinchisida umumiy buyum. Hammasida gultuvak, guli bilan birgalikda. Bu ham bir xil. Lekin ikkinchi suratda qo'l harakatlari eng muhim faktor hisoblanadi. Faqatgina qo'l harakatlariga qarab topib olish mumkin. Ikkinchi suratda demak qo'l harakatiga e'tibor beryapmiz. Nega? Qolgan uchta faktor bir xil bo'lganligi uchun. Uchinchi savol keladigan bo'lsak, bu yerda bizga grafika beriladi. Titki o'qib eshitiladi va biz titkini mazmuniga mos grafikani topishimiz kerak. Bu paytda odatda ancha murakkab so'zlar chiqadi. Bu savolni eshitayotgan paytingizda siz titkini 100% tarjima qilishga emas, nimadan keyin nimani o'qib eshittirayapti, shunga e'tiborli bo'lishingiz kerak. Agar titkida Hanguk Pangmun Mukchogul Mukchogun deydigan bo'lsa, ha, hozir birinchi va ikkinchi javoblar haqida gap boryapti. Deymizda, birinchi savobni aytadimi yoki Huygan aytadimi? E'tiborli bo'lib turamiz. Agar ikkalasini ham aytmasa, bir ham, ikki ham xato degan. Keyin 3 bilan 4 ga qaraymiz. Pangmun Mokchok degan narsani aytib, savobni ham, kuyugani ham birinchi aytmadi. Yoki Chinchok Pangmun yoki boshqa javobni aytdi deb o'ylaylik. Yoki birinchisini aytgan bo'lsa ham, ikkinchisini tekshirib qo'ying. So'nggi paytda imtihonlarda ancha qiyinlashib, birinchisi to'g'ri kelib, ikkinchisidan xato ishlanyapti ko'pincha. Savob desa, undagi Hyuga Chinchok Pangmun degan so'zlarni aytadimi yoki yo'qmi? Shu ketma-ketlikda bo'ladimi yo'qmi? Diqqatli bo'lishingiz kerak. Uchinchi va to'rtinchi savolni ko'rsak, Hamke Pangmun Xanin Saram degan jumlani eshitsangiz, darhol e'tiboringizni 3 va 4 ga qarating. Va birinchisida Kajok Chinguni birinchi aytadimi yo'qmi? Shunga qarang. E'tibor bersangiz, 3 ta ham 4 ta ham Kajok Chingu degan gaplar birinchida turibdi. Demak, biz ikkinchi katta raqamga ham e'tibor berib qo'yishimiz kerak ekan. Xunja, to'rda esa Tungnyo ekan. Bu so'zlarni tarjima qilishga urinadigan bo'lsangiz, o'zi bir necha soniyalardagi o'tib ketadigan titkida tarjima qilishga ulgurmaysiz. Yaxshisi, javoblardagi sarlavhasiga qarang, ushbu sarlavhaga doir gap ketganda ketma-ketlikni tekshirsangiz bo'ldi. Va albatta, so'nggi paytlarda birinchisini to'g'ri aytayapti. Savobni ham aytishi mumkin, Hyugani aytish ham mumkin, 3 bilan 4 kabi, Kajok bilan Chinguni ham aytishi mumkin. Lekin ikkinchisi to'g'ri kelmayapti. Shosha-pisha birinchisini eshitganda savob desa birni, Kajok Chingu desa uchni tanlab qo'yish holatlari uchrayapti. Unday qilmasdan, birinchi o'rin, ikkinchi o'rin bo'lsa, ikkinchi o'rindagini, mana bunaqa foizli bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi katta birlikni ham tekshirib qo'ying. Kamida shu yergacha tekshirib, keyin javobni tanlashimiz kerak. Endi navbat 4-chi savolga. 4-chi savoldan tortib 8-chi savolgacha bo'lgan oraliqda biz keyingini tinglab, iyojilisi innin maril kajang almajingosil ko'rishibcha. Mallo, ya'ni keyingini tinglab, davomida kelishi mumkin bo'lgan gapga eng mosini tanlash sharti kelyapti. Bu yerda namja va yojaga bir martadan so'z beriladi. Balkim birinchi namja boshlashi mumkin yoki yoja boshlashi mumkin. Ahamiyati yo'q. Biz birinchi gapirgan odamga ikkinchi odam javob qaytaradi. Biz shu ikkinchida gapirgan odamga keyingidagi odamni javob reaksiyasini topishimiz kerak. Bu yerda endi ushbu imtihoni holatida yoja birinchi gap boshlayapti, unga namja javob qaytaradi titkisida. Demak, biz namja gapirib to'xtab qoladi. Shunda yojani keyingi gapini topishimiz kerak. Iyojilsu innin mal degani mana shudir. Davomida kelishi mumkin bo'lgan, bog'lanib kelishi mumkin bo'lgan gap degani shudir. Deylik, mana shu to'rtni o'zini ko'rib chiqadigan bo'lsak, vaqtimiz chegaralangan, lekin to'rtni ko'rishga ulguramiz. Ayol, Minsuya, nega plyochun chek, ilko iso,
Chemichi deb savol beryapti. Shunda namcha Chemiso, ha qiziqarli. Kunde onje kaji tolyo chumyonde lekin qachongacha qaytarib bersam bo'ladi deyapti. Ya'ni qizdan olgan kitobini namcha onje kaji qachongacha qaytarib bersam bo'ladi deyapti. Eng oxirgi ikkinchi bo'lib gapirgan odamni gapida so'roq olmoshlarini eshitib qoladigan bo'lsangiz. Muo nima? Onje qachon? Musim qaysi? Otokke qanday? Nugu kim? Yoki myoshi deyish ham mumkin. Soat necha deb qolish ham mumkin. Mana shunaqa so'roq olmoshi keladigan bo'lsa, javobda aynan mana shu so'roq olmoshiga nisbatan to'g'ri ko'rsatilgan javobni topishingiz kerak. Onje kaji qachongacha qaytarib bersam bo'ladi deyapti. Demak, yoji kitobni qaytarilish vaqtini aytish kerak. Javoblarni ko'radigan bo'lsak, faqatgina ikkida asta-asta o'qib qaytarib ber degan gapni aytyapti. Ya'ni shoshma deb vaqtni cheklamayapti unga. Mana shunaqa javoblarni izlanglar. Qolgan javoblarni o'qisangiz ham mantiqiy to'g'ri kelmaydi. Oje ta ilgoso, kecha hammasini o'qidim. Iya. Yo'jani gap edi. Aksincha yo'ja namja kitob berib turgan edi-ku. Uch. Chek ilgil shigani opsosso. Kitob o'qiydigan vaqtim yo'q edi. Bu ham namjani gapi bo'lishi mumkin edi. Kitobni aksincha yo'ja namjaga bergandi. Nega yo'jani kitob o'qiydigan vaqti bo'lishi kerak? U berib yubordi-ku. To'rtinchisi, Chemin chek chom chonejo. Qiziqarli kitoblardan iltimos tavsiya qilib ber, deyapti. Yo'q, allaqachon Yoja unga qiziqarli kitob tavsiya qilib kitobni berdi. Ha, qiziqarli ekanmi Chemiso, Ilkoiso kabi savollarni berdi. Namja ham ha, Chemiso deb javob qaytardi. Demak, allaqachon namja chon qilingan kitobni qabul qilib olgan. Mana shunaqa javobni topishimiz kerak. İmkon qadar eng oxirgi gapirgan odamda gaplarda so'roq olmoshi bormi yo'qmi diqqat bilan eshitinglar. Va aynan shu so'roq olmoshiga mos javobni qaytaramiz. So'roq olmosh bo'lmasa-chi, mantiqiy to'g'ri gap topishimiz kerak. Misol uchun 5-ta oxirgi gap nima bo'lyapti? O'qish oldidagi restoranda ishlaydigan odam izlashayotgan ekan. Yigit, hali ish topolmadim, desa qiz. O'qishimiz oldidagi restoranda ishlagan odam izlashayotgandi, deyapti. Namcha ish izlayotganini. Qiz esa ish o'rnini ishora qilyapti. O'qishimiz oldidagi restoranda ish bor ekan degan ma'noda. Ishlaydigan odam izlayotgan ekan degan ma'noda. Mantiqan oladigan bo'lsak, ish izlayotgan namcha nima deyish kerak? Mana shunaqa so'roq olmoshi bo'lmaydigan bo'lsa, mantiqiy o'ylab ko'rishingiz kerak. Albatta, namja va yojani gapidan kelib chiqqan holatda. Yodingizdan chiqmasin. 5'ten 8'gacha bo'lgan oraliqda namja va yoja bir martadan gapirishadi va oxirgi gapirgan odamni keyingi odamni reaksiya javobini topishimiz kerak. Moga to keyinchana moga so'roq olmoshi ketyapti. Demak, nima yanada yaxshiroq ekanligi haqida yoja gapirishi kerak. Ikkita variantdan birini. Shularga e'tiborli bo'ling. Yetti ham xuddi shu ketma-ketlikda, sakkiz ham xuddi shu shaklda yondashamiz. Hop, 9 va 12 oralig'iga e'tibor beradigan bo'lsak, bu yerda keyingini tinglab, ayol davomida qiladigan harakatga eng mosini tanlang deyilyapti. E'tibor bersangiz, yo'jani ostiga chizib qo'yilgan. Demak, bu shartda hammasida bir xilda ayolni keyingidagi harakatini topishimiz kerak. Ya'ni namja va yoja gaplashyapti, deyarli har birlariga ikki martadan so'z navbati tegibdi. Yojaga ikki marta, namjaga ham ikki marta so'z navbati tegibdi. Mana shu holatda titki namja oxirgi gapida chom kattajo. Ha, iltimos olib borib ber degan gap tugagandan keyin yojani birinchi qiladigan harakatini topishimiz kerak. Odatda bu shartda javoblarni qatorida allaqachon qilingan harakat kelishi mumkin. Yoki namjani harakat kelishi ham mumkin, lekin biz yojanikini topishimiz kerak-ku. Namjani keyingidagi harakati kelishi mumkin. Biz esa yojani keyingi harakatini topishimiz kerak. Odatda eng qiyin savollarni javobida barchasida yojani keyingi harakati bo'ladi. Bunda nima qilamiz? Birinchi nima qilib,
keyin nima qiladi? Shuni topishimiz kerak bo'ladi. Deylik, pochta orqali siz narsa jo'natmoqchi bo'lsangiz, birinchi nima qilasiz? Birinchi, chepumni, mahsulotimizni korobkaga qadoqlaymiz. Bu bir. Ikkinchisi, nima qilamiz? Xo'p, tarozida o'lchashimiz mumkin. Keyin pochtachi xodimga berishimiz mumkin. Keyin pul to'lashimiz mumkin pochtamizga nisbatan. Mana shu harakatlarni hammasi javobda keladigan bo'lsa, shoshmasdan birinchi nima qilish yo'jani, birinchi qilgan harakatini topishingiz kerak. Odatda 9'da emas, 12'de shunaqa keladi. Hammasi yo'jani harakatlar bo'ladi. Birinchi nima qiladi-yu, keyin nima qiladi? Undan keyin nima qiladi? Shunga e'tiborli bo'lishingiz kerak. Shart nuqtai nazarda iyoso hal hingdo. Mana shu titki tugagandan keyingi yo'jani birinchi harakatini topishingiz kerak. Titkin 9'ni o'zini ko'radigan bo'lsak, olmani hammasini yuvdik. Endi to'rg'asak bo'ldi deyapti. Shundan amca, to'rg'ashni men qilganligim sababli ana u yerdagi qozonni berib yuborasizmi? Desa yo'ja, yogi isso mana marhamat. Lekin murabbo tayyorlamoqchi bo'lsak, shakar yana kerak ekan. Men topib kelaymi? Desa namja, katta jo. Cho'm katta jo. Ha, iltimos, olib borib bersangiz, ya'ni qozon bor joyga olib borib bersangiz, deyapti. Olib borib ber, deyapti to'g'rirog'i sansirab. Demak, yo'jani o'zi aytyapti. Man olib kelaymi? Nimani? Soltangni. Demak, namja qo'shilyapti. Ha, shu o'zing aytgan ishni qil, deyapti. Demak, yo'jani birinchi qilgan ishi bu aniq soltangni kajovunda. Sagvarilshininda. Allaqachon olmani yuvib bo'ldi-ku. O'zi aytdi-ku. Qayrilcharinda mevalarni to'rg'aydi, ya'ni maydalaydi degan ma'noda. Namja aytdi, to'rg'ashni men qilganligim uchun dedi. Ikki namjani harakati, keyingidagi. Uch, nemberil chajavunda. Qozonni olib keladi. Qozonni allaqachon berib bo'ldi. Namja o'rtada so'rada, qozonni berib yuborasanmi degani, yogi isso dedi. Mana marhamat, mana ol dedi. Bu gapi bilan to'rtni ham allaqachon qilib bo'lgan degani. Biz suhbat tugagandan keyingi yo'jani birinchi harakatini topishimiz kerak. Tushunyapsizlarmi? Agar shakar olib kelishdan tashqari yana bir ish qilish kerak bo'lsa deylik. Eriga yordam beradi deb yozib qo'yilgan bo'lsa deylik. To'g'ri, bu ishni qilish ehtimoli bor, lekin birinchi shakarni olib keladi-da. Birinchi nima qiladi? Shunga e'tiborli bo'ling. Iloji boricha titkin eshitish bilan birgalikda tasavvur qilishga. Namjalar o'zimizni namjani o'rniga qo'yib, yo'jalar esa o'zimizni yo'jani o'rniga qo'yib, xuddi ko'z oldimizda deylik namjalar bir qiz do'sti, bir qiz tanishi ko'z oldida turibdi. Shu bilan suhbat ketayotganini tasavvur qiling. Shunda yanada eslab qolish jarayoni oson kechadi. Birdan 20 gacha titkini bir marta o'qib eshittiriladi. Sizda qayta eshitish imkoniyati bo'lmaydi. Lekin tasavvur bilan eshitib, voqeani sahnalashtiradigan bo'lsangiz, ongingizdan ostida. Bu savolga doir, ushbu titkiga doir ertaga savol bersa ham javob beraverasizlar. Nega? Siz vizual tasavvur bilan eslab qolgan bo'lasiz. Tarjima qilib so'zma-so'z eslab qolishga emas, maksimal darajada tushunganingizcha tasavvur qilishga harakat qiling. Shunda ba'zan buni ortadan bir ikki bilmagan so'zlaringiz ham umumiy holati shu bo'lsa kerak degan ma'noda tarjima bo'lib ketib qoladi. To'g'ri, bu qobiliyat bir kunda shakllanib qolmaydi, lekin davomiy harakat qilaversangiz, harakat qilaversangiz, bir kun emas bir kun sekin-sekin shakllanadi. Menga ham uzoq vaqt ketgan, lekin hozirda doim amalda asqotadi. Bu degani faqat topik imtihonida emas, ertaga hayotimizda ham. Deylik, kim bilandir gaplashayotganimizda, turli xil shartnomalar imzolayotgan paytimizda, balkim biror bir mavzuga tayyorgarlik ko'rib, prezentatsiya o'tib berarmiz. Tasavvurda bo'lsa voqeamiz. Ongdan olib qayta gapirish oson kechadi. Yodlab olgandan ko'ra. Demak, 9 va 12'da suhbat tugagandan keyin ayolni ilk birinchi harakatini topar ekanmiz. Yodingdan chiqmasin. Ayniqsa bu shartdagi eng qiyini 12'da hammasi ayolni harakati bo'lishi mumkin. Birinchi nima qiladi? Shunga e'tiborli bo'linglar.
13 ve 16 aralığında kengini eşitip, tırın ne yongu va kattın nasıl? Eşitken mazmuningizge okşaşana tallan gel yaptı. Demek, bu yerde ham namca ve hoca tabi ravishda suhbatlaşadı da biz suhbatın mazmuniga doğru keladigan cevabını topishimiz kerak. Yani, osonroq gapiradigan bo'lsam, titkida gapirilgan gaplarga so'zma-so'z to'g'ri kelish kerak. Yoki mazmunan to'g'ri kelish kerak. Misol uchun 13-ni ko'rib chiqadigan bo'lsak, ayol, mana bu suratni ko'rasanmi? Mana bu suratini bir ko'ring-da. Bu kema modeli deyishyapti. Haqiqiy kema bilan bir xil. Desa namja, va juda ham yaxshi tayyorlashibdi. Lekin nimadan tayyorlashgan? Yog'ochdanmi? Desa ayol, yo'q, teridan tayyorlashgan deyishyapti. Ajoyib va namja, ajoyib. Teridan foydalanib kemaning modelini yaratishibdi-da, yaratishganligini qarang. Bir bor borib ko'rmoqchiman, deyapti. Demak, bular nimada? Kema modelini suratda ko'rishyapti. Haqiqiysini bir borib ko'rishni xohlayman, deb gapini yakunlayapti. Tabiiy ravishda deylik, bir yerga borganimda, Seulda, Sejong qirolini, Pangwon Kanjangda, Mustaqillik maydonida, qirol Sejongni haykali bora. Haykalın ostida mana shunaqa turli xil aylanadigan joylari bor. Shunchalik kema ham bor. Kemaga chiqib ko'rganimda xuddi shu yer tasavvurimga keldi qandaydir. Do'stlarim bilan aylanib yurgan paytim esga tushdi. Xuddi mana shunaqa tasavvur bilan eslab qolsangni, mana shu savolni ertaga bersa ham javob beraverasizlar. Endi titkini mazmuniga qaramasdan tasavvurimizdagi voqea bilan taqqoslaymiz. Qiz surat bergan edi, suratda modeli bor edi, kema modeli bor edi, u teridan tayyorlangandi. Birinchisi, ikki odam kema modelini tayyorlashyapti. Yo'q, tayyor kema modelini suratini ko'rishyapti. Ikki, bu model kemasi teridan tayyorlangan. Aynan bu gapni kim? Yo'ja aytib o'tganida teridan tayyorlangan deyishyapti. 3. Ayol erkak bergan suratini ko'ryapti. Aksincha erkak ayol bergan suratni ko'rayotganini. Chunki yo'ja bu suratni biroz ko'rasanmi deb yo'ja taklif qilgan dedi. O'rnalishib qolibdi. 4. Erkak bu kema modelini bevosita ko'rgan joyi bor deyapti. Yo'q, bir bor borib ko'rishni xohlayman deganida. Demak, u birinchi marotaba suratda ko'rib turganini. Mana shunaqa. Bu shartda qaysidir javobni to'g'ri deb olar ekansiz, qolganlari nega xatoligini o'zingiz uchun isbotlab berishingiz kerak. Mana shundagina ba'zan uchrab turadigan tasodifiy xatoliklarni oldini olasiz. Doim neong va katting osil shartida bir javobni tanlagandan keyin darhol o'tib ketavermang. Qolganlari nega xatoligi haqida ham jiddiy bosh qotirib ko'ring. Aynen mana shunda yondashuv bilan 16-gacha bajaramiz. 17 va 20-ga keldik-a, bu yerda shart o'zgaradi. Endi biz keyingini eshitib, erkakning asosiy fikriga mosini topishimiz kerak bo'ladi. Asosiy fikr, chunshim sengak degani nima degani? Asosiy fikr degani, namja va yoja o'zaro suhbat jarayonida namja qisqa va lo'nda qilib aytganda o'zi nima demoqchi? Hamma gaplarini bitta jumlaga jamlaydigan bo'lsak, nima demoqchi? Shuni topamiz. Va nima demoqchi degan savolni o'rtaga tashlangan masalaga nisbatan nima demoqchi? Deb savol berishingiz kerak. 17-ni ko'radigan bo'lsak, Sumi, men jo'natgan emailni ko'rmadingmi? Ololmadingmi? Qabul qilmadingmi? Desa, yo'q, yo'q, oldim. Qanday yozsam ekan deb o'ylayman deb hali javob jo'natolmadim desa erkak, man email bormadim ekan deb xavotirlandi. Rosa kutdim, oldim degan bir og'iz gap bo'lsa ham aytib qo'ymaysanmi deyapti. Demak, namja yo'jaga email jo'natgan, yo'ja esa bunga javob qaytarmadi. O'rtada mavzu nima? Bir kishi bir kishiga email jo'natar ekan,
mana shunga nisbatan munosabat qanday bo'lishi kerak degan mavzuda suhbat olib borishdi. Bir kishi ikkinchi odamga email jo'natgan paytda qanday yondashish degan fikrga namjana qisqa va lo'nda javobi nima? Bizni emas, Zafarjonni, Tursunalini, Farruxbekni javoblarini izlamayapmiz. Mana bu yerdagi namjani gapini topishimiz kerak. Odatda javoblarda hammasi to'g'ri bo'ladi. Qay ma'noda to'g'ri? Hayotga to'g'ri keladi. Birorta gapni noto'g'ri gap deya olmaysiz. Hayotiy nuqtai nazardan to'g'ri. Agar mana bu 17 ni titkini mazmunini olib tashlab, manga 4 ta javobni qo'yib, qaysi gaplarga qo'shilsangiz, 4 talasiga ham qo'shilgan bo'lardim. Nega? Emailni har kuni tekshirib, tez-tez tekshirib turish kerak. Bir. Ikki. Javob kelgangacha kutgan yaxshi. Kimgadir javob xat jo'natasa, javobini kutganingiz yaxshi. Qisman qo'shilsa bo'ladi. Uch. Email olganligini haqida aytib qo'yish kerak, bildirib berish kerak. Ya'ni sizni xabaringizni oldim degan gapni qaytarib qo'yish kerak. To'rt. Javobni jo'natishdan avval tekshirgan yaxshi. Ya'ni javobni yozdingizda jo'natish tugmasini bosib yubormasdan kelchi noto'g'ri gap gapirib yubormadim, yozib yubormadim, imloviy xato ketib qolmadimi deb tekshirgan yaxshi deyapti jo'natishdan avval. To'rtta gapga ham qo'shilaman inson sifatida. Mana shunaqa javoblar bizni chalg'itib qo'yadi. Shunaqa paytda Zafarjon nima deydi? Man nima deyman deb emas. Titkidagi namja shu masalaga nisbatan qanday qaraydi? Nimani tortishdi degan narsaga qarash kerak. Qaraydigan bo'lsak, erkakni jahli qizni emailni olgan edi, lekin javob yozmaganidan, men oldim, emailing yetib keldi deb bir og'iz aytib qo'ymaganidan nolayotgandi. Shuning uchun to'g'ri javob bu yerda erkakni xabarni olganligi haqidagi haqiqatni bildirib qo'yish kerak degan gap to'g'ri bo'ladi. Qolganlari ham hayotiy nuqtai nazardan to'g'ri, lekin titkidagi namjani gaplariga, umumiy gaplariga to'g'ri kelmaydi. Ba'zan 17, 18, 19, 20 endi bu yerlarda emas, 20dan keyin keladi. Ba'zan namjani qaysidir gapiga qisman to'g'ri kelib qoladi. Qisman to'g'ri keladi. Mazmuniga to'g'ri keladi, lekin umumiy olganda namjani tushunishin sengagini ifodalab bermaydigan javoblar bo'ladi. Qisman to'g'ri kelgan emas, namja umuman olganda nima demoqchi? O'rtaga tashlangan masalaga nisbatan, tortishuv mavzusiga nisbatan deb o'ylashingiz kerak. Takrorlayman. Shaxsiy fikringizdan, qarashlaringizdan kelib chiqib, odamgarchilikka to'g'ri keladimi, kelmaydimi deb ajratmang javoblarni. Xato qilib qo'yasizlar. Namja yaxshi odammi, yomon odammi? Muhimi, biz shu yerda namja nima demoqchiligini topishimiz kerak. Deylik, namja aytdi. Erkaklar jim uyda o'tirib, bola boqish, uy ishlari bilan shug'ullanish kerak degan gapni namja gapirdi. Ha, deylik. Biz bunga qo'shilmaymiz. Lekin namja bu gapni aytdi-da, uni pozitsiyasi shunaqada. Biz aynan shunaqa javobni tanlashimiz kerak. Bu degani siz endi shu fikrga qo'shilasiz, siz ham mana shunaqa deb o'ylaysiz degani emas. Shunchaki imtihonda yaxshi natija ko'rsatishimiz uchun koreys tili qobiliyatimizni, namjani nima deganini yaxshi tushunganligimizni ko'rsatib berish uchungina uni javobini tanlaymiz. Bu degani biz shu qarashga o'tdik degani emas. Yoki namja har kuni cherkovga borish kerak, qoldirmasdan borish kerak degan gapni gapirsa to'g'ri, biz musulmon sifatida qo'shilmaymiz. Lekin testda to'g'ri topish uchun namjani tushunishingizni tanlang deyapti-ku. Sizni hayotiy qarashlaringizni tanlang demayapti bu yerda. O'ta qadriyatlarimizga qarshi fikr kelib qolsa, bir narsani yaxshilab tushunib olinglar. Bu javobdan tanladik degani dinimiz o'zgarib qoldi degani emas. Bu javobdan tanladik degani namjani gapiga qo'shilib qoldik degani emas. Biz shunchaki namjani gaplarini yaxshi tushunganligimizni ko'rsatib berish uchun javob tanlaymiz. Yodinadan chiqmasin. Xuddi shunaqa yondashuv 17dan 20gacha davom etadi. 20 nisbatan qiyinroq. Bunga qanday yondashish kerak? 20da odatda yo'ja o'rtaga bitta savol tashlab chetga chiqadi. O'sha paytda siz bu asli eng oson. Nega? Faqat titkin mazmun sal qiyinligi ko'pchiligimiz qiynalamiz. Ayolni bergan savoliga nisbatan
namca şunca gapir yaptı. Bitti gapirin aytken de. Ayol bana bu savolge namca nima deb cevap kaytardı. Şunu topşiniz gerek. Karan, ayol. Ustoz, kışloqlarının ismi haqidagi kitobni çıkardınız. O'ziga xos bir sababi bormi deb so'rayapti. Demak, chunshim sengak, kitob erkak, namja qishloqni ismlar haqida, qishloqlarni ismi haqida chiqargan kitobini yozishini sababi ni aytgan javob chunshim sengak bo'ladi. Nega bu kitobni yozdi? Ana shu chunshim sengak. Umumiy holatda namja shu savolga nisbatan nima deb javob qaytardi? Qisqa va lo'nda, bitta gap bilan aytganda. Shuni topishing kerak. Sizlar o'ylaganingizdan ko'ra oson, ongimizda qiyin xolos. Xo'p. 20 gacha titkini bir marta o'qib eshitiriladi. Shuning uchun diqqatli bo'lishimiz kerak, fokusni maksimal qaratishimiz kerak. Ochig'ini aytaman, bu yergacha testni yechib olish menga ham oson emas. 20 dan uyog'i menga osonroq. 20 gachaga qaraganda. Nega? Bu yerda bir marta o'qib beradi. Bittada o'tib ketib qoladi. Shuning uchun imkon qadar tasavvurni ishga soling. Tasavvur bilan yaxshi eslab qolasizlar. Deylik, voqeada bir kuni ertalab chorrahada yoki bir kuni oqshomda chorrahada avtohalokat yuz berdi. Xayolan o'zimiz istiqomat qilayotgan joydagi chorrahaga boramiz. U yoqda avtobus keldida, bu yoqda oddiy yengil mashinani urib yubordi. Quyosh botayotgan edi. Keyin avtobus ichidagi odamlar yoki yengil mashinadagi odam jarohat oldi. Tez yordam mashinasi keldi, uni olib ketdi, shifoxonada hozir davolanyapti. Bitta odam olamdan o'tibdi. Nima desam bo'ladi? Militsiya, politsiya kelib tekshirgan edi. Quyuq tuman sababli avtobus haydovchisi yo'lni yaxshi ko'rmay qolgan. Mana shu narsalarni ongimizda tasavvur shakllantiradigan bo'lsak, ishonavering, xuddi shu masala bo'yicha ertaga savol bersa ham javob beraverasizlar. Sizlar titkini yaxshi tushunmay qolishingni, eslab qololmay qolishingni asosiy sababi bu. Yodlab qolishga harakat qilasiz. Soat necha edi? Nechta odamga nima bo'ldi? Yodlashga harakat qilasiz. Bizni xotiramiz ikki xil xotira bor insonda. Telefonni xotirasi ham shundan olingan. Doimiy va vaqtinchalik xotiramiz bor. Doimiy xotiramiz bizni nima desam bo'ladi? Umumiy xotiralarimizni tashkil qiladi. Bizni uyimiz qayerda edi? Qayerlikmiz biz? Qaysi tilda gapiramiz? Ota-onamiz kim? Shular doimiy xotirada bo'ladi. Vaqtinchalik xotiramiz esa qisqa vaqtgina eslab qoladi xolos. Qisqa vaqtda esdan chiqaradi darhol. Shuning uchun imkon qadar tasavvur bilan eslab qolishga harakat qilinglar. Va ushbu tasavvurimizdan keyin javoblarni to'g'ri noto'g'ri ajrataveramiz. Deylik, titkini eshitayotgan paytingizda 15ni sal kechroq javobni belgilab 16ga ulgurmay qoldingiz. Siqilib o'tirmang. Bittadan shunchaki voz keching. Ertaroq 17-ni javoblarni o'qib turganingiz foydaliroq. 17-ni javoblarga qaraysiz-da 16ga ulgurmay qolsangiz. Bittasidan voz keching. U degani 16ga hech narsani belgilamang degani emas. Deylik, oldingi savolga 3ni belgiladingizmi? 15ga 3ni to'g'ri deb o'ylab shu javobni tanlagan bo'lsangiz, 16ga ham 3ni belgilab ketavering. Bu degani 15ga 3 bo'lsa, 16ga ham 3 degani emas. Tavakkalga ham bosh qotirib, matematika masala sifatida qaramanglar degan. Shunchaki avvalgi savolga 3mi, bunga ham 3 qilib ketavering. Tavakkal ustida ham bir 15 sekund, 20 30 20 soniya o'ylab o'tiravering. Tavakkal o'z nomi bilan tavakkal. Shunchaki 15ga yaxshilab o'ylab tanladingizki buni. Ko'p o'ylab o'tirmasangiz, keyingisi ham o'lishini tanlab ketaveradi. Va 16dan voz kechib 17ni so'zlarda nima ketyapti? Mail, tapchan, mail, tapchan. Ha, demak, email va unga javob haqida gap ketar ekan deb tayyor turadigan bo'lsak, siz titkini hali aytmasdan turib taxminan o'rtacha kamida 30dan
45% ma'lumotga ega bo'lasizlar. Hali aytmasidan turib. Va bizni miyamizga aytar ekansiz, aytasizki, hop, hozir email haqida titki eshitamiz desak, miyamiz email haqidagi koreyscha so'zlarni yodiga olib turadi. Va xuddi sizga oson tushungandek bo'lasiz. Javoblarni belgilayotgan paytda ham tez javobni topadigan bo'lsangiz, darhol keyingi savolning javobini o'qib turing. Mana shunday qiladigan bo'lsangiz, ko'p foydasi tegadi. Xo'p, 20 gacha umumiy holatda gaplashdik. Mana shu yergacha savollaringiz bo'lsa, eshitaman. Mikrofon yoqishga ruxsatni ochib qo'ydim. Shu yergachalik savollarni eshitaman. Odatda bu yergacha o'zi shunda ham o'rtacha tezlikda yetib keladiganlar uchun qiyin emas. Lekin ba'zi koreys tili qobiliyati o'ta kuchli. 5 va 6 daraja tayyorgarlik ko'rayotgan o'quvchilarda bitta muammo bo'ladi. Nima muammo? Deylik, bizga 4-chi savol o'ta oson yoki 3 juda oson. Tez javobni tanlab bo'ldik. Deylik, 3ni tanladik. 4ga o'tamizda uni javoblarini to'rttasini o'qib ham bo'ldik. Hammasini o'qib tarjima ham qilib bo'ldik. 4ga maksimal tayyormiz. Xuddi mana shu holat menda bo'ladi. Nisbatan oson savollarda tez javob berib, keyingi savolning javoblarini ham o'qib bo'laman bir martada. Shunaqa paytda ba'zan boshimizni ko'taramiz-da qaraymiz. Kimlar keldi ekan imtihon topshirgani? Ko'chada ob-havo qanaqa? U yoq bu yoqqa qaraganimizda diqqatimiz qochadi bizni. Imtihondan chetlashib ketib qolamiz. Keyin 4 boshlanadi. Xayolingizni jamlab bu yerga olib kelguningizcha 4 gapirib o'tib ketib qoladi. Mana shunaqa holat bo'lgan o'quvchilarda yaxshisi 4ta javobni bir martadan o'qib chiqib bo'ldingizmi? Yana bir martadan o'qiyvering. Muhimi 4'ni titkisi boshlanmaguncha qayta qayta o'qiyvering. Muhimi diqqatimiz shu yerda qochmasligi kerak. Diqqat mana shu yerda turilishini shunday kafolatlasa bo'ladi. Boshingizni ko'tardingiz degani diqqat qochdi degani. Diqqat qochishi uchun 1 soniya yetarli. Uni olib kelguningizgacha 10-15 soniya vaqt ketib qoladi. Bu degani esa bitta titki o'tib ketdi degani. Bu degani asabiylik degani va bu asabiylik titkini oxirigacha davom etadi degani. Bitta oson savolni qo'ldan boy berdim degan narsa miyangizda aylanaveradi. Yaxshisi, imtihon paytida javob varaqangizdan ko'zingizni uzmang. Bor diqqatni mana shunga qarating. Tanaffus paytida bemalol kim kelganidan tortib, kimlar qaysi millatliklar kelganicha muhokama qilib borishga vaqtingiz bo'ladi. Imtihon paytida bir ayniqsa tatkida 1 soniya ham boshni ko'tarmang. Diqqat masalasi yomondir. Eshitaman Sarvinoz opa savolingizni. Assalomu alaykum ustoz. Alaykum assalom. Anaqa o'sha tikkini boshida musiqa ketadi-ku. Musiqa ketib nima qilgan paytda o'sha varaqni ochishga ruxsat berib qo'yadimi? Hop. Ovozingiz ozgina past kelyapti. Sal keyingi safar savolni ko'taribroq beramiz. Darhol musiqa boshlangan payt nima degan? Musiqa bu sizlarga imtihon topshirayotgan xonangizdagi kolonkalarni, ovoz kuchaytirgichlarini holati yaxshimi? Ovoz yaxshi eshitilyaptimi? Texnik nosozligi bormi yoki yo'qmi? Shuni tekshirib olish uchundir. O'z musiqa aytib tugaydi va pauza qilib qo'yadi va imtihon boshlanish vaqtini kutadi. Va mikrofon orqali chashom shizak deydi. İmtihan başlayınız deydi. Şunda keyin cevap savollar varakasını açışka ruhsat verelim. Ana şu payda o'zi unda ham vaqt bo'ladi bemalol. Ochib darhol birini o'qib ketmaydi. 90-chi topik imtihonini boshlaymiz. 90-chi topik imtihoni titki savollari deb birinchi shartni o'qib eshittiradi. Shu paytda musiqaga mahliyo bo'lib o'tirmasdan joy, namjoy o'janing munosabati, umumiy buyum, qo'l harakatlari kabi narsalarga qarab turing. Keyingi savolni eshitamiz.
O'zidan qiziqtirgan har qanday savollaringiz bo'lsa, yo'llab olishingiz mumkin. Hop. Boshqa savollarimiz bo'lmasa, yaxshi. 21, 22 ga o'tamiz. 21 va 22'de endi bitta eshittirish mashqini ikki marotaba qo'yib beradi. Sharti quyidagicha. Keyingina tinglab savolga javob bering. Bitta tatkini biz ikki marotaba eshitamiz. Va ushbu ikki marta eshitishimiz mobaynida ikkita savolga javob berishimiz kerak. Bulardan birinchisi Namjaya chumshim sengagiro kajan almajin gosil ko'rishibsho. Erkakning asosiy chumshim sengagiga mosini tanlang deyilyapti. Biz buni 17'dan 20'gacha bo'lgan oraliqda o'rgandik. Aynan shu shart kelyapti. Yani namjaning chumshim sengagini topishimiz kerak. Farqi nimada? Farqi bu yerda namjaning chumshim sengagini so'rash ham mumkin, yo'janing chumshim sengagini ham so'rab qolish mumkin. Shuning uchun sharti kimni chumshim sengagi so'ralyapti? Diqqat bilan qarab bilib oling. Va shu insonni namja yoki yo'jani chumshim sengagi o'rtaga tashlangan masala buga qisqa va lo'nda qilib aytganda nima degan fikrda? Shuni topishingiz kerak. 22'de esa eshitgan mazmuningizga o'xshashini talang. Nyong'o va kattin gosil deyapti. Biz buni 13 bilan 16 oralig'ida tanishdik. Mazmuniga to'g'ri kelgan javobni topishimiz kerak. Bu degani qaysi javobni to'g'ri deb olar ekansiz, qolganlari nega xato? Mana shuni o'zingiz uchun isbotlab berishingiz kerak. Mana shunda tasodifan ba'zi oddiy holatlarda kuzatiladigan xatoliklarga yo'l qo'ymaysizlar. Odatda 21'da ya'ni tok raqamda umumiy holatda tatkini eshitib javob beriladigan shartlar keladi. 22'de esa qisman qaysi tatkini qaysidir qismiga to'g'ri keladigan javobni topishimiz kerak bo'ladi. Shuning uchun men tavsiyam birinchi 22'ni bajarib, keyin 21'ga o'tish kerak. 22'ni eshitish mobaynida mana bu gapdan keyin to'g'ri bo'ldi. Bu xatoga chiqib ketdi. Bu ham xatoga chiqib ketdi. Bu ham chiqib ketdi deb javobni belgilasa bo'ladi. Lekin 23 uchun umumiy holatda hop, umumiy tetkidan xulosa qiladigan bo'lsak, namjani chuvshim senga shunaqa demoqchi deb tanlaymiz. Shuning uchun birinchi neong va kattin gosil shartini. Keyin esa chumshim sengakni izlashni tavsiya qilaman. Bu ixtiyoriy shunchaki bu tavsiya ohangi menga mana shunaqa yetishib qolar. Inson hamma har xil kimgadir qizil rang yoqadi, kimgadir yashil, kimgadir sariq. Hammaga har xil. Meni texnikam shunaqa. 21 va 22 20 gachalik bir marta o'qiladigan tatkilardan ko'ra mazmuni biroz murakkablashadi. Shuning uchun deylik, sizga qiyinlik qilsa, bo'ldi menga qiyinlik qildi deb tashlab ketmang. Hech bo'lmasa 21 ga javob berishga harakat qiling. Chunki 21 ga umumiy holatda nima demoqchi, shuni topsangiz bo'ldi. 22 ni topish uchun 70, 80, 90% tushunish kerak unga. Qisman to'g'ri keladi, to'g'ri kelmaydi, ajratiladi. Lekin 21'da umumiy holatda namja nima demoqchi shuni topiladi. Yoki yo'janiki. Shuning uchun hech bo'lmasa bittasiga bo'lsa ham e'tiborni qaratib, ikki marta o'qiganda ham hech bo'lmasa 21'ga javob berishga harakat qiling. Deylik, 22'ga vaqtingiz yetmadi yoki ulgurmadingiz, tushunmadingiz. 21'ga 4'ni belgilagan bo'lsangiz, 22'ga ham 4'ni belgilab ketavering. Bo'sh qoldirgandan ko'ra. Bu degani 21'ga 4 degani 22'ga ham aniq 4 degani emas. Tavakkalga ham bosh qotirmang degani. Shuning uchun shunday yondashamiz. Agar sizni tatki eshitish qobiliyatingiz o'rtacha bo'ladigan bo'lsa, bir marta eshitganingizda 22'ga birinchi tavsiyam, keyin 22 marta eshitganingizda 21'ga javob qaytaring. Endi uchinchi toifa insonlar bor. Men ham shu toifaga kiraman. Titkini bir marta eshitganda ikkala savolga ham javob berib bo'laman odatda.
İkinci martta eşitkenimde ise bunu tekşere boğduram. Cevabım doğru, ne doğru deyin. Mana şunda deylik, hata okulup kuş kayfı sendim kemaya. Bunun için ise uzak birlik tecrübe, Koreys tili dan kuchli asos bilim kerak insonga. Koreys tilisi yaxshi bo'lgan o'quvchilar shoshmasdan bajarilmaslikka intilmang demoqchiman. Sizlar ham shoshilinglar. Tezroq 21 va 22 javob berib, ikkinchisida tekshirib o'tirishga harakat qilinglar. Mana shunda kamida 90 dan yuqori ball olsa bo'ladi shunday qilib. Ba'zan o'zimni tanlagan javoblarimni o'zim qayta tekshirib o'tirib, mana bu yerda xato qilib qo'yibman deb fikrimni o'zgartirgan paytlarim bo'ldi. Shu narsalar yodingdan chiqmasin. Demak, tushunishga qiynalsak, hech bo'lmasa 21ni. O'rtacha tushunsak, bir marta eshitib 22ga, ikkinchisida 21ga. Juda yaxshi tushunsak, bir marta eshitib boq, ikkalasiga javob beramiz. İkinci marta eshitayotganda esa bunu bir bor tekshirib qo'yamiz-da. Odatda tezda tekshirib tasdiqlaganimdan so'ng ikkala javobim to'g'riligini yana bir bor. 23 ve 24'ün cevaplarını okup oturamam. Ha, hazır çi yok, işe joylaşış, yangi hodimlar, işe kirishdan avvalgi qilinadigan işler haqida gap borar ekan. Xo'yesa kompaniya işe kirish haqida gap borar ekan deb tayyorlanib o'tiraman. İşe kirishda mana bunaqa so'zlar bo'lar edi deb o'zim ham o'ylamasam ham miyam o'zi biror bir kompaniya işe kirishga doir so'zlarni ro'yxatida borlarini eslab turadi. Va sekin mavzuga kirishishim ham oson kechadi. Biror bir kompaniyada o'zimni tasavvur qilib, xuddi shu yerda namja bilan yo'lda suhbat olib borayotganini tasavvur qiling. Har birini koreys tili qobiliyatingdan kelib chiqib, yuqoridagi tavsiyalarga rioya qilishga harakat qiling. Endi savollar keladigan bo'lsa, 23 va 24 ham bitta tetikni 2 marta qo'yib beradi. 2 marta eshitishimiz mobaynida ikkita savolga javob berishimiz kerak. Birinchisi, erkak nima qilayotganligini tanlang. İkincisi 24'de eşitgen mazmuningiz o'xshashini tanlang. Birinchi 24'ni bajarib olamiz. O'rtacha tushunadiganlar. 24'niki aniq mazmunga o'xshashini tanlang. Bu shart bir necha bor keldi bizda. Qaysidir javobni to'g'ri deb olar ekansiz, qolgan 3ta javob nega xato? Mana shuni ham isbotlab qo'ying. Darhol ba'zan menda ko'p bo'ladi. Birini to'g'ri deb o'ylayman. 2 mana bunga xato. 3 mana bunga xato. 4 ham to'g'ri-ku. Birini qayta ko'rib chiqaman. Ha, mana bunga e'tibor bermabman. Bir ham xato ekan. 4 ko'proq to'g'ri ekan degan holat ko'p bo'ladi menda. Shuning uchun qaysidir javobni to'g'ri deb olgan paytingiz qolganlar nega xatoligini isbotlang. Keyin 23 ko'tsangiz bo'ladi. 23da erkak nima qilayotganligini tanlang deyilyapti. Tıpkı e'tibor bersangiz erkakka 2 marta söz tekkan, söz navbati tekkan. Bu degani mana shu 2 marta eshitib umumiy holatda nima ish olib boryapti? Nimalar haqida nima ish bilan shug'ullanyapti? Birinchisi, ishga joylashishni muvaffaqiyat qozonish usulini tanishtirayapti. Yangi kirgan xodimlarni o'qitish taqvimini o'zgartirayapti. Yangi kirgan xodimlarni ishga yollash sistemasini tushuntirib beryapti. İşe kirishdan avval qilinish kerak bo'lgan ishlar haqida ma'lumot beryapti. 2 marta gapirgan mobaynida shulardan qaysi birini qilyapti? Shunga e'tibor berishini kerak. Odatda bu savolda suhbat qayerda bo'layotganini tasavvur qilib olsangiz ancha yordam tegadi. Deylik, biror bir ochilish marosimida gapiryapti. Biror bir janozada gapiryapti. Endi bularni janozasida cherkovga borib o'lgan odam haqida hamma bittadan so'zga chiqib gapiradi-yu, xuddi shunaqa odat bor. Balkim shu yerda gapirayotgandir. Balkim to'y marosimidadir. Qayerda, qaysi minbarda turib gapirayotganligini bilib olsangiz ancha oson kechadi. Va 23'ga umumiy holatda eshitib, xulosa chiqarib tanlangan javob bo'lganligi uchun birinchi 24'ni bajarib, keyin 23'ga o'tishni tavsiya qilaman. Bitta da 2 marta eshitib ham ikkitaga qiynaladiganlar hech bo'lmasa 23'ga harakat qiling. 23 osonroq. To'la tushunish shart emas bunga. 50-60% tushunib ham to'g'ri javobni tanlasa bo'ladi bunda. Aytganimdek, 24'ga ham qanday tavakkal qilsam ekan, tanga tashlash usulidan foydalanaymi yoki
menga yoqaraqan tanlang, unga ham o'ylanib o'tirmang. Shunchaki 23 ga tanlagan javobingizni 24 ga ham belgilab ketadi. Ketma-ket to'g'ri chiqading degani emas. Shunchaki yanada uzoqroq o'ylab, shu tavakkalda ham uzoq qolib ketmasligini oldini oladi. Va agar oramizda 3-chi darajaga harakat qilayotganlar bo'ladigan bo'lsa, titkida kamida 24 gacha atalab bo'lsa ham bir amallab shu yergacha bajarish kerak. 3-chi daraja olish uchun titkida 24 gacha yaxshi yetish kerak. Bu degani yaxshi yetish kerak degani xatosi degani emas. Xato menda ham bo'ladi. Insonmizki xato qilamiz, hammada bo'ladi. Lekin iloji boricha 20 tadan 24 tadan kamida 20 plus topishga harakat qilishimiz kerak. Mana shunda 3-chi darajada titkidan kelish kerak bo'lgan ballarni qisman jamg'argan bo'lamiz. U yog'iga esa tavakkal qilsa bo'ladi. U yoqdagi tavakkalimizdan ham bir nechta to'g'ri javob chiqib qoladigan bo'lsa, bu qo'shimcha bonus bo'ladi. Lekin minimum 24 gacha 3-chi daraja olaman degan odam 24 dan avval taslim bo'lmasligi kerak. Bu degani 3-chi darajaga harakat qilayotganlar 24 ga kelib qoldim, tashlash kerak degani emas. Men ba'zi 15 ta, 20 ta to'xtatadiganlar uchun gapiryapman. Juda qiynalsangiz ham bir amallab shu yergacha bajarish kerak. Minimum normativ shu. Ba'zi joylarda o'rgatishadi, 20 gacha bajarsang bo'ldi. Ha, agar 20 tadan birorta xato qilmasangiz, 20 gacha bajarib ham 3 olsa bo'ladi. Birorta xato qilmasangiz. Shu gapi ham bordi. Shuni aytishmaydi, u yog'ini aytishmaydi. Xato qilishimiz ehtimoli yuqori. Shuning uchun xatoni ham o'rnini kafolatlab qo'yish uchun 24 gacha bajaring. Shaxsan menga 20 dan ko'ra, 20 dan avvaldan ko'ra 20 dan keyingilar oson tuyuladi. Nega? 2 marta eshitib, javobim to'g'ri noto'g'riligini tekshirib ham olaman. 20 gacha tushungan odam bu yog'ini ham tushunadi. Shunchaki bizning miyamizda u yog'iga kuching yetmaydi, u yog'ini tushunmaysan, bilmaysan degan narsa joylashib qolgan. Agar sizning miyangizda shunaqa fikr bo'ladigan bo'lsa, shu fikrni o'chirib tashlamaguningizcha gapingiz to'g'ri bo'ladi. Ha, siz qilolmayman deganingiz uchun birinchi o'rinda qilolmaysiz rostdan. Bir narsani qila olish, uddalash avvalo odam o'zini yengib o'tishdan boshlanadi. O'zingizni yenga olmaydigan bo'lsangiz, mana bunaqa qiyin savollar sizga hech qachon o'zini to'g'ri javobini bermaydi. Harakat qilish kerak. Sababini qilish kerak. Bo'ldi bo'lmadi, su yo'q endi Xudodan. Deylik, 24 gacha bir amallab yetib keldingiz. U yog'iga nima qilaman? U yog'ini esa birozdan keyin 34 gacha tushuntiraman va umumiy holatda 3-4 ga harakat qilayotganlar uchun tavakkal qilish texnikasini o'rgataman. Tavakkal qilish ham shunchaki belgilab ketish bilan bo'lmaydi. Tushunmagan joyingizga 24 dan u yog'ini tushunmayapsizmi, 34 dan u yog'ini umuman tushunmayapsizmi? Uyog'ini keyin o'rgatib qo'yaman. 25 va 26 sal tezlashamiz. 25 da erkakning asosiy fikrini, 26 da esa mazmuniga o'xshashini tanlaysiz. Avvalgi bilan deyarli bir xil, 21-22 dagi bilan. Faqat endi bu yerda yo'ja o'rtaga savol tashlab chetga chiqadi. Uyog'iga to'liq namja gapiryapti bu yerda. Shuning uchun namjani tushunishimsang agar. Aksincha, namja o'rtaga savol tashlab chetga chiqib yo'ja gapiradigan bo'lsa, yo'jani chushimsangagini top deydi. Bu degani biz mana bu ayol boshida o'rtaga savol tashlab chiqib ketgan savolga nisbatan namjani chushimsangagi qisqa va lo'nda javobini topiladi bu yerda. 21-22 dan farq shu. Xuddi titki 20 ga o'xshab, namja ko'p gapiradi yoki yo'ja ko'p gapiradi. 26 da esa 3 ta xato javobni chiqarib yuborsangiz, xatolik isbotlanmagan 4-chi javob to'g'ridir. Odatda ayniqsa 20 dan keyin to'g'ri javobni topish qiyin. Nega? To'g'ri javob so'zmi-so'z to'g'ri kelavermaydi bu yerlarda. Mazmunan to'g'ri keladi.
mazmuni to'g'ri keladi. U gapni boshqa tarafdan o'girsa shunga to'g'ri keladi. Lekin xato javoblar aniq tiniq nimasidir uchun xato bo'ladi. Ba'zan mana bunaqa endi allaqachon qilib bo'lingan ishni kelajakda qilinadi deb chalg'itish mumkin. Yoki okay. Amalda qilinayotgan ishni allaqachon hatto deb qilib bo'lindi deb aytishim mumkin. Kelajakka reja qilingan ishlarni esa hozir qilinayapti deb aytishim mumkin. Yoki tipkida qilingan ishni qilinmadi deyish mumkin. Mana shunaqa noto'g'ri javoblar aniq taniq nimasidirga ko'ra noto'g'ri bo'ladi. Bular yaqqol ko'zga tashlanib turadi. To'g'ri javobdan to'g'rilikni isbotlash qiyin. Ko'p gapirish kerak. Lekin xatoni mana bu uchun xato deb tez isbotlash mumkin. Shuning uchun bu yaxshi yetish uchun ko'p ball olish yo'l emas. Asli to'g'ri javobni topishni ham oson yo'li. Tez boradigan yo'li. Shuning uchun mazmuniga o'xshashini tanlangda doim uchta xatoni topishga yoki uchta javobni xatoligini isbotlashga urinmang. Yigirma yetti va yigirma sakkizda, 27'de erkakni gapirish o'ydo niyatini muosini tanlang. 28'de esa mazmuniga o'xshashini tanlang deyilyapti. Birinchi eshitganimizda 28'ni bajarib olamiz, ikkinchisida 27'ga. Xo'p, 27'de erkakni gapirish niyatiga muosini tanlang degani nima degani? Namja va yo'ja suhbat olib borar ekan mana bunaqa. Namja nimanidir ko'zlab gapirayotgan bo'ladi yo'jaga. Bular nimalar bo'lishi mumkin? Hudud ijarasi loyihasini natijasini aytib berish uchun, bildirib qo'yish uchun. Hudud ijarasi kerakli hujjatlarni so'rash maqsadida. Hudud ijarasi uchun arizani yozishni iltimos qilish maqsadida. Hudud ijarasi loyihasiga birga ishtirok etishlikni taklif qilish maqsadida. Shu to'rtta maqsaddan qaysidir birini niyat qilib, yo'chaga gap otayotgan bo'ladi, gapirayotgan bo'ladi. Yo'lini to'xtatib, vaqtini olib. Namja nimadir? Har bir inson kimgadir gapirar ekan, nimadir iydoni, nimadir niyatni ko'zlaydi. Aynan shu namja yo'ja bilan suhbatlashdan niyati nima? Nimani ko'zlab suhbatlashyapti? Tasavvur qiling, yo'ja ketayotganida, sinfdosh, kursdosh, to'xtagin, deb to'xtatib olib gapiryapti. Shu paytda nega to'xtagin degan ekan. Mana shu iydo niyatni topiladi. O'rtada universitetni bo'sh joylari bo'ladi. Koreyada universitetlar katta, studentlar shahri bo'ladi, juda katta shahardek keladi. Misol uchun meni tug'ilib o'sgan tumanimni markazidan katta bizni universitet o'zi. Juda katta joy bo'ladi. Uning ichida bo'sh joylari bo'ladi. Mana shu bo'sh joyni yaxshi o'qiydigan, yaxshi harakat qiladigan o'quvchilarga, biznes to'garagida ishtirok etadigan o'quvchilarga bepulga beriladi. Yani loyiha ketayotgan bo'ladi universitetda. Shu loyiha bo'yicha gaplashishadi. Shu loyiha masalasi bo'yicha namja nima niyatni ko'zlab hojaga gapiryapti. Ba'zan boshliq ertaga meni muhim bir ishim bor edi-da, bir yerga borib kelishim kerak edi. Mana shunaqa edi. Anchadan beri kutib yurgan edim, bormasam bo'lmasdi. Degan gaplar nima degani? Nima niyatni ko'zlab gapiryapman? Ertaga ishdan ruxsat olish uchun gapiryapman. Ortada nima niyat ko'zlangan namdan uchta gapining ichida shuni topiladi. 28'da esa uchta mazmunga to'g'ri kelmaydigan javobni tanlashingiz kerak. Aslida bu oson javob topish yo'lidir. 29 va 30'da erkak kimligini tanlang. Osonroq gapiradigan bo'lsam, erkakning chigobi nima, kasbi nima? Shuni topish kerak. Titkiyda o'yin kompaniyasi, mana bu mobile o'yinlarni yaratadigan kompaniya haqida titkiy ketadi. Va mana shu o'yin sohasiga doir namja nimish bilan shug'ullanadi? Kompaniyadagi masala qiladigan ishi nima? Shuni topishini kerak. O'yinni nimasini nima qilib beradi u? Shuni topasizlar. Umumiy topiladigan savollar, shuning uchun 30'ni birinchi yechib olinglar, mazmuniga o'xshashini. Uchta xatosini topishimiz kerak-a. 29'da esa erkakning kimligini, uning kasbi topilishi kerak.
Nima bilan shug'ullanadigan Sara? Mo xonim Sara. Shuni topasizlar. 31 va 32. Bu yerda ham bitta-bittadan ikkita savolga javob beramiz. 31dan boshlaylik. Bu yerda ikkalasi ham boshqa-boshqa shart. Erkakning asosiy fikrini topamiz 31da. Ya'ni ikki marta gapiribdimi so'z navbati? Qisqa va lo'nda qilib aytganda. Namjon nima demoqchi? Uning tushunishim sengagini topamiz. 32da esa erkakning munosabatiga eng mosini tanlang. Tedo munosabat degani nima degan? Deylik, har bir insonda biror bir masalaga nisbatan munosabat bo'ladi. Deylik, prezident saylovlari o'tkazilyapti. Sizni prezident saylovlariga nisbatan fikringiz qanday? Kimdadir bo'lishi mumkin. Baribir oldindan belgilab qo'ygan odam bo'ladi. Meni fikrim muhim emas. Kimdir, mana shu jamiyatni vakili ekanmiz, saylovda ishtirok etishimiz shart. Degan TEDo'da bo'ladi, saylovga nisbatan munosabatda bo'ladi. Titkiyda ish muhiti haqida gap bor edi, kompaniyaning ish muhiti. Mana shu ish muhitiga nisbatan namjaning munosabati qanaqa? Bir, kutilayotgan muammodan xavotir bildirayapti. Muammoni hal etish chorasini talab qilayapti. O'zining fikrini izchil tarzda ilgari surayapti. Hamrohining fikriga faol tarzda qo'llab-quvvatlayapti. O'rtada qandaydir shu ish muhitini muammosi bor. Shunga nisbatan qanday yondashyapti? Shuni topishingiz kerak. 33 34 keladigan bo'lsak, nima haqidagi mazmunligini to'g'risini tanlang deyilyapti. Bu yangi shart. Avval bu shartga yondashmagan edi. Nima haqida degani, deylik, javoblarni ko'radigan bo'lsak, butun titki bir kishi tarafidan o'qib eshittirilyapti. Yo'lchi tarafidan. Funksiyalarni o'z ichiga olgan surma, kiyimni surmasi bor-ku. Xuddi shu surmaning shakli. Surma foydalanilgan mahsulotlarning turi. Eng boshidagi surma ega bo'lgan muammolar. Surmani keng foydalanadigan bo'lgan jarayon. Umumiy titkin nima haqida boryapti shu topilishi kerak. Deylik, har bir javobga to'g'ri keladigan bittadan gap bo'lishi mumkin. Odatda bu yerda shunaqa bo'ladi. Har biriga qisman-qismana oz-ozdan gapirib o'tib ketilgan. Umumiy holatda nima tushuntiriladi? Deylik, hop, surmani turlari haqida gapirsa, misdan qilingan, temirdan qilingan, plastmassadan qilingan degan turlar haqida gapirayotganda, shu temirligi qaysi kiyimlarda ishlatiladi? Nimalarda ishlatiladi? Plastmassasi qaysi tur kiyim narsalarga nisbatan ishlatiladi? Nima-nima deb foydalanganligi haqida ham gap ketadi. Uni xiyonkdesi shakli haqida ham gap ketadi. Lekin sizlar bir narsani ajratib olishingiz kerak. Umumiy holatda nimani gapirayapti-yu, shuni tushuntirish uchun nimalardan foydalanyapti? Surmani funksiyalari haqida, vazifalari haqida gapirib, nima-nima deb foydalanganiga qo'shimcha dastak fikr sifatida aytib ketishi mumkin. Yoki surma qachon yaratilib, bugungi kelgunchaga surmani keng foydalangan bo'lgan jarayon haqida gapirishi. Va bu jarayonda birinchi oyoq kiyimda ishlatilgan, keyin mana bunda ishlatilgan. Boshda mana bunaqa muammolar ham bo'lgan, lekin ular hal bo'lib ketdi. Sekin-sekin odamlar ko'p ishlatadigan bo'ldi deyishi mumkin. Bu degani surmani boshidagi muammo haqida gap ketyapti degani emasda. Qisman bitta gap to'g'ri keladi, xolos uchga degani. Umumiy holatda surma qachon yaratilib, hamma keyin foydalangancha bo'lgan jarayon haqida gap ketyapti degani bo'ladi. Ya'ni katta mazmun nimayu, kichkina mazmun nima? Mana shunga e'tibor qaratishimiz kerak. Umumiy holatda nimani tushuntirish uchun nimalardan foydalanib gapiryapti? Umumiy fonni topishingiz kerak. 34da esa mazmunga to'g'ri kelganini topamiz. Osonroq gapiradigan bo'lsam, 3 ta xatoni chiqarib yuborishingiz kerak. To'g'ri javobni ajratib olish uchun. Darhol bittala to'g'ri javobni topish qiyin bu yerda. Ko'proq vaqt sarflaysizlar 3 ta xatoni chiqargandan ko'ra. To'g'ri javob izlasangiz.
ko'proq xato ham qilasizlar, faqat to'g'rini izlasangiz. Undan ko'ra 3 ta xatoni topish yo'lidan boring. Ha, ikkalasi ham oson emas, lekin mana bu faqat to'g'ri javobni izlash yanada qiyinroq variant. Va to'rtinchi daraja olmoqchi bo'lsanglar, kamida bir amallab tatalab bo'lsa ham mana shu yerga kelish kerak. Shu yergacha yetib kelish kerak. Yaxshi yetib kelish kerak. 34tadan 28ta, 26ta mana shunaqa topa olishimiz kerak. 34gacha baribir 4ta 5ta xato chiqadi o'rtacha holatda. Nimanidir ko'zdan qochirgan bo'lishimiz mumkin, diqqatimiz qochgan bo'lishi mumkin. Shularni ham hisobga olib, ularni ham o'rnini to'ldirish uchun 34gacha bir amallab kelish kerak. Bu degani 34gacha u yog'ini tashlab yuboring degani emas. Kamida qizil chiziq shu yerda. Mana shu yerdan o'tish kerak deganidir. Uyog'iga nima qilamiz? Uyog'iga 34gacha belgilagan javobingizni sanaysiz. 34gacha bajarguningizcha shunchaki mana shu savollar varaqasiga belgilab ketavering javoblarni. Keyin mana shu uyog'ida baribir tushunmadigan joyingiz keladi-yu, to'liq 35dan tushunmayapsiz haqiqatda umuman. Shu yerda to'xtatib javoblarni sanaysiz. Deylik, birdan bir daqiqa. Biladiganlar bor, bilmaydiganlar bor, tavakkal qilishni ham o'ziga yarasha usuli bor. Deylik, qaysidir o'quvchi 24gacha, kimdir 28, kimdir 30gacha, kimdir 34gacha bajarib, u yog'iga haqiqatda tushunmayapsizlar. Mana shunaqa holatda yetishgan joyingizcha bo'lgan javoblarni sanang. Deylik, birdan hop, 6ta. Hop, 7'de. Üçüncü cevaptan deyelim 8'de. Bilgi lapsa şu yer geçe. 4'ten ise sana zannede 5 tane güne çıktı. Bu degene uyağı da aynen şu cevaplar kop degen. 4 ko'p degani, ya'ni siz belgilagan joygacha kam bo'ldi degani, u yoqda ko'p degani. Chunki topik imtihonida har bitta javobni umumiy koeffitsenti bir xil. Har biridan o'rtacha 12tadan chiqadi. Ikkitasidan 13tadan chiqadi. Ba'zi holatlarda kamdan kam bo'ladi-yu, ba'zan bittasi 14ta bo'ladi, qolganlari 12tadan bo'ladi. Shunaqa holatlar uchraydi. Lekin birorta javob 12tadan kam emas degan. Agar deylik, ba'zi o'quvchilarda bo'ladi. Nechagacha yetishadi-da u yog'iga 5ta 1, 5ta 2, 5ta 3, 5ta 4 qilib belgilashadi. Lekin bu sizga nechtadir to'g'ri javob chiqishini kafolatlamaydi. Balkim siz qatorasiga 1 belgilagan joyda 2 ko'pdir. Qatorasiga 3 belgilagan joyingizda 4 ko'pdir balkim. Shuni aniq bilmaysizlar. Shuning uchun yaxshisi bitta raqam tanlash kerak. Tanlaganda ham ko'r-ko'rona siz 4 ta javobni yoqtirgan raqamingizni emas, sanang javoblarni. Yechgan joyingizda sanab, u yog'ida eng kam qaysi javob chiqsa bir xilda belgilab qo'yavering. Bitta savollar javoblar varaqasini ochib buni isbotlab qo'yishim ham mumkin, lekin shunchaki vaqtimiz ketadi. Bu isbotlangan bir necha bor tasdiqlangan usul. Agar shu yerga 4 kam chiqdi degani, u yog'ida 4 ko'p degani. Hech bo'lmasa, mana shunaqa usulda o'rtacha kamida bir 5tadan ba'zan 10tagacha to'g'ri javob topganlar bor. Bosh qotirmasdan. Bu degani 10 balldan 20 ballgacha havodan keldi deganidir. Har xil tavakkal qilgandan ko'ra bitta raqam tanlar ekanmiz, tanlaganda ham kuchimiz yetib belgilagan joyimizgacha bo'lgan tanlagan raqamlarimizni sanab, ichidan eng kam chiqqanini bir xilda belgilaymiz. Va bugun uyga vazifa ham shu bo'ladi. Shunaqa uyga vazifa beraman sizlarga. Shu yergacha kimda savollar bor?
Fazilet opa, eshitamiz. Assalomu alaykum ustoz. Man o'tgan safar imtihonga kirganimda xuddi shunaqa tavakkal ishlayman desam, ikkita javobim bir xil raqam chiqib qolgandi. Masalan, bir bilan ikkida oltitadan o'qib qolganimda, sakkizta to'qqizta shunaqa chiqib qolgandi-da. Unda qanday qilish kerak? Unda haqiqatda endi bir yechim yo'q. Ikkisidan birisi tavakkal tanlash kerak. Bu degani ikkalasidan ham bor u yog'ida, u aniq. Tushunyapsanmi? Bir tanlasangiz ham to'rtdanmi beshdanmi chiqadi kamida. Ikkini tanlasangiz ham chiqadi. Endi u yoq haqiqatda endi omad. Omadga bog'liq bo'lib qoladi. Tushunarli. Murodjon Qodirovdan eshitamiz savolni. Ustoz, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Nazarbek, Murod akani kompyuterda kirgandim. Telefonlar bitkazib qo'yib qolganligicha. Tushunarli. Xullas, men boshqa universitetga topshirgandimda, ID kartamda vizaga kirgizgandim, ID kartamda hozir imtihonga borsa qizil pasportni olvorsam bo'ladimi yo ID kartam? ID kartani qo'lingda emas, balkin viza cho'zilayotganini turli xil sabablarga ko'ra qo'lingda bo'lmagan bo'lsa, ushbu ID kartani, ya'ni chet ellik guvohnomani qaysi pasport bilan olgan bo'lsanglar, shu bilan borasizlar. Endi hozir deyarli hammada qizil pasport bilan olingan, chet elga chiqish pasporti bilan. Shu bilan imtihonga borishingiz mumkin. Undan keyingisi hozir men boyagi siz nima qilib yurgandingizda registr bo'lganingiz Karim Nazarbek qog'ozini qanday chiqarib olishni bilmaymanda o'shani nima qilsam bo'ladi? Agar sizga man registratsiya qilib bergan bo'lsam, menga shaxsiylan yozing. Imtihon qog'ozingizni chiqarib beraman. Bo'ldi, bo'ldi. Hop. Rahmat. Titki imtihoniga oid savollar bo'lmasa, darsni oxirida olib qolaman. Bemalol yo'llashingiz mumkin. Hozir faqat diqqatni chalg'itmaylik. Titki haqida savollaringizni eshitaman. Gula Salshidan eshitamiz. Assalomu alaykum, ustoz, yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Titkini bajarib bo'lgandan keyin javoblar varaqasiga bo'yash kerak-u, o'shani usul yo'llarini ozgina konsultatsiya berib yuborasizmi? Vaqti, qachondan boshlab bo'yash kerak, qachon ulgurish kerak o'sha vaqt uchun? Juda o'rinli savol bo'ldi. Agar siz 50 gacha testni yechib, keyin javob varaqasi belgilash o'tadigan bo'lsangiz, sizda vaqt bo'lmaydi. Endi mana bunaqa deylik, ba'zi o'quvchilar 25 gacha, 30 gacha, 35 gacha yetib keladigan, amal taqal shu yerga yetib keladigan o'quvchilar bo'ladigan bo'lsa, mana bu savollar varaqasiga belgilab ketavering. Keyin javoblarni sanab, u yoqqa qaysini tavakkal qilishni ham aniq avval belgilab olinglar, mayli 34 gachalikni tabanchaga belgilab chiqib olinglar. Keyin sanab kam chiqqanini bir xilda 35dan boshlab deylik, 35dan boshlab bir qator qilib 4 hammasiga belgilab ketaverasizlar. 50 gacha yechadiganlar bo'ladigan bo'lsa, darhol eshitish javobni topish bilan birgalikda tabanchaga belgilab ketishimiz kerak. Titki tugagandan keyin qo'lingizdan olib ketadi, vaqt bo'lmaydi. Shunaqa. Savolingizni javob oldingizmi? Rahmat kattakon. Yana kimda qanday savol qolib ketdi? Bu yog'iga Allohga tavakkal qiladiganlar bo'lsa, dam olishingiz mumkin. Endi asosan 5-chi, 6-chi darajaga tayyorgarlik ko'rayotganlar uchun davom etamiz bu yog'ini. Uyga vazifani esa guruhga tashlab qo'yaman, batafsil ma'lumot bilan nima qilish kerakligini. Davom etamiz. Agar sizlar 4-chi darajaga emas, 5-chi va 6-chi darajani niyat qilib harakat qilayotgan bo'lsangiz, biz 50 gacha taslim bo'lmay yetishimiz kerak. 5-chi, 6-chi daraja olmoqchi bo'lgan odam titkidan 50dan avval taslim bo'lmaslik kerak. Davom etamiz. 35-chi, 36-chi savollar. Bu yerda ham bitta titkini eshitib, ikkita savolga javob beramiz.
Boburbek, mikrofonga e'tiborli bo'ling. Bitta titkin eshitib, ikkita savolga javob beramiz. Diqqat bilan tinglab, savolga javob bering deyilyapti. 35-da erkak nima qilayotganligini tanlang. Buni biz 23-da gaplashdik-a. Qayerda nima ish bilan shug'ullanyapti? Nima haqida shuncha gapni nima qilib gapirayapti? Deylik, spektakl ijrochilar, spektakl aktyorlari uchun kinoteatr qurilishiga so'z berayapti. Yangi ochilgan kinoteatrning ko'rinishi va shart-sharoitlarini tanishtirayapti. Yangi debman, uzr, qayta ochilgan degani, Chegeguan degani. Spektakl aktyorlari haqidagi qiziqish va qo'llab-quvvatlovga iltimos qilayapti. Spektakl uzr, Kıkçan kinoteatrını kayta açılgeli münasebeti bile Sogan içki tasarlatları ve ümidlerini açıkla yaptı. Şunca yapını nime kılıp yapıra yaptı. Kaysi bir katorga radge düşerdi. Şunu topişine girer. 36'da ise mazmunu okşaşını tellen. Bu de yani 3'te hata cevabını çıkarıp yuvarın de yani. Odatta 3'te 3'te de yapmanı 2'tesi anı hata bulanı. Aniq tiniq ko'zga tashlanib turadi, chiqib ketadi xato javob sifatida. Bittasi 50% to'g'ri bo'ladi, chalg'ituvchi javob bo'ladi va bittasi to'liq to'g'ri bo'ladi. Chalg'ituvchi javoblar odatda arzimagan narsa uchun, kichik bir o'tgan zamon grammatikasi, kelasi zamon grammatikasi uchun yoki oddiy an, mod kabi inkor grammatikalar bilan qilingan ishni qilinmadi deb chalg'itib qo'yish mumkin. Ochilmaganini ochildi deyishi mumkin. Bu yil ochilganini o'tgan yil ochildi deyishi mumkin. Ertaga ochiladiganini bugun ochildi deb qo'yish mumkin. Mana shunaqa qaysidir qismi uchun bitta oddiy grammatika uchun xato bo'ladi chalg'ituvchi javoblar. Diqqatli bo'ling. 37-38da avvalo 38-ni bajaramiz. Eshitgan mazmuningizga o'xshashini tanlang. Xo'p. 37'de ise ayolning asosiy fikrini tanlang. Bular haqida gaplashdik. Takrorlash, menimcha, men og'zim og'ritishim shart emas, sizlar esa quloqingizni. Chunki bu haqida batafsil bir necha bor gaplashdik. 39 va 40'da ham bitta titkin eshitib iki marta javob ber. Ikkita savolga javob beramiz. Birinchisi, eshitgan mazmuningizga o'xshashini tanlang deyilyapti. 3'te xato javobni chiqarib yuborishimiz kerak. 39 ajoyib. Bu suhbatning avvalgi mazmuniga mosini tanlang deyilyapti. Ba'zan chona deb keladi, ba'zan apneon deb keladi. Oldingi mazmuni degani. Bu degani birinchi odamning gapiga to'g'ri kelgan javobni tanlang deganidir. Chona yoki apneon deydigan bo'lsa, birinchi odamning gapirgan gapi shu chona va apne bo'ladi. Misol uchun yo'ja gapiryapti. Unday bo'lsa, hukumatimiz o'tgan 10 yil davomida dengizning ekotizimini yaxshilash loyihasi muvaffaqiyatli bo'ldi deb xulosa qilibsiz-da, xulosaga kelibsiz-da, deyapti. Bu degani nima degani? Bu degani ikki to'g'ri bo'ladi degan. Hukumat dengiz ekotizimini yaxshilash loyihasi ijobiy baholadi degani mana shudir. Ya'ni ijobiy baholangan haqida gap ketyapti-da. Muvaffaqiyatli bo'ldi deb xulosaga kelibsizda degani ijobiy baholashga kiradi. Faqat songong chogida degani kingjong chogidagi o'zgarib ketyapti xolos. Pandanada xulosaga kelmoq, pyonka hada baholamoq. Umumiy olganda o'xshash mazmunlardir. To'g'ri, qolgan javoblar ham to'g'ri bo'lishi mumkin, lekin birinchi gapga to'g'ri kelmaydi. Bular qaysidir biri bu yerga, qaysidir biri bu yerga, qaysidir esa bu yerga to'g'ri keladi. Lekin birinchi odamning gapiga emas. Bu yerda shunchaki to'g'ri javobni tanlab keta olmaysiz. Shunchaki mazmunga to'g'ri kelganini tanlab keta olmaysiz. Shuning uchun bu yerlarni 5-6 daraja oladiganlar yechadigan joydir. Faqatgina birinchi odamning gapiga to'g'risini tanlaysiz 39'da. 40'da umumiy holati to'g'risini topishingiz kerak. Bir kuni menda ajoyib holat bo'ldi. Diqqat bilan eshitib turibman. Hamma javob xato dedi. 40'da shunaqa holati bo'ldi. Unda bilsam 40'ni to'g'ri javobi ham birinchi odamning gapida ekan. 39'da birinchi odamni avvalgidagi mazmunni topdim degani bilan 40'da bu chiqib ketdi. Endi bu yoqqa qarasam bo'ladi deb o'ylamanglar. Men xato qildim. Yaxshiyamki imtihonda emas, uyda mashq qilayotgan paytim xato qildim va xatoimni tushunib oldim.
Ba'zan ikkalasini javobi ham birinchisida bo'lishi mumkin. Lekin 39niki aniq birda bo'ladi. 40niki esa xohlagan joydan chiqib qolishi mumkin. Diqqatli bo'ling. 41 va 42, bu yerda ham bitta ketidan ikkita savolga javob beramiz. Birinchi 42ni yechib olinglar, mazmunga o'xshashini tanlang. Bu degani 3ta to'g'ri kelmaydigan javobni chiqarib yuboramiz degani. 41. Bu leksiyaning asosiy mazmuniga eng mosini tanlang. Bu degani yojaya chunshim sengak. Kanyone chunshim neon. Ikkalasi bir gapda. Ikkalasida ham umumiy olganda mana bu maqolada ushbu eshittirishda nima deyilayotganligini topasiz. Qisqa va lo'nda qilib aytganda nima holat bo'layapti? Shuni topishingiz kerak. Hop. Fazoviy raketa haqidagi tatki esimga tushib ketdi. Darsga qaytamiz. 43 va 44'da ham bitta tatkidan ikkita savolga javob beramiz. Tabiiy ravishda ikki marta eshitasizlar. Hop, 41'da nima haqidagi mazmunligini tanlang. Biz buni 33'te gaplashdik. Surma masalasi tushuntirib berdim. Asosan nima haqida gap ketyapti? Qolganlardan nima maqsadda foydalanyapti? Shunga qarab javob tanlanadi. 44 esa ajoyib. Har safar imtihonda har xil savol chiqadi. Bu degani mana bu yerda titki nima haqida ketgan bo'lsa shundan kelib chiqib savol beradi. Bu yerda ishtirokchilar 100 suratda eslab qolishganligining sababiga mosini tanlang. Demak, titkiyimizda qandaydir tajribaga, shironga odamlar har safar yuzma suratini eslab qolishar ekan. Yuzlab rasm ko'rsatishar ekan, tez-tez o'tkazishadi, faqat yuzni tasviri esda qoladi insonlarda. Aynan shuni sababi titkida aytilgan. Shu aytilgan javobni topishingiz kerak. Va deylik, siz kirgan imtihonda fil haqida tushib qolishi mumkin. 64'da akula haqida tushgan. Akulani bolasi onasini qornidalik bo'lgan paytida birinchi tug'ilib oladida, bitta eng kattasi. Birinchi tug'ilgani ertaroq tug'ilib, tuxumdan yorib chiqib, qolgan tuxumlarni terib yeb yuradi. Shuni sababini toping deydi. Bu safar endi ijtimoiy tajriba haqida tadqiq tushdi. Ijtimoiy tajribadan kelib chiqib savol beryapti. Siz kirganingizda qushlar haqida tadqiq tushsa, qushlardan kelib chiqib savol beradi bu yerda. Shuning uchun bu savolga oldindan tayyorlanishning imkoni yo'q. Faqat imtihon jarayonida tezkor xulosa chiqarish, vaziyatni anglay olish, his qila olish kabi qobiliyatlaringiz yordamga keladi. 45 va 46'da ham bitta tetki yuzasidan ikkita savolga javob beramiz. 45 eshitgan mazmuningizga o'xshashini tanlang. 46 ayolning gapirish usulini tanlang. Neongo va kattin gosolla birinchi bajarib olingni. 3ta xatoni chiqarib yuborish yo'lidan boramiz. 44 esa ayol gapirish usuliga eng mosini tanlang deyilyapti. Qay shaklda gapiryapti? Deylik, titkida Changakvon. Changakvon degani Choson davrida, ya'ni Koreya tarixida Choson degan davlat bo'lgan. Hop, birinchi Kojoson bo'lgan, keyin Koguryo bo'lgan, Shilla, Pekje va bular birlashib Koryo bo'lgan, keyin Koryoni yangilanib Choson davlati tuzilgan. Shu Choson davlati haqida gap ketyapti. Keyin Chosonni Yaponiya bosib olgan. Shungacha Choson degan davlat bo'lgan. Shu Choson degan davlatda Changkwon degan orkestr bo'lgan. Ya'ni hamma musiqa asboblari yig'ib bir yerda musiqa chalinadigan orkestr bo'lgan. Endi nomi orkestr bo'lmagan tabiiy ravishda orkestr bu Yevropaniki. Choson davrida shunaqa koreyski orkestr bo'lgan. Shuni Changkwon deb atalgan. Ayol mana shu titkida to'g'riroq maqolani o'qib eshittiradi titki shaklida. Shu bu o'qib eshittirgan maqolasida Changkwonning ya'ni orkestrning qadimiy Choson orkestrining chalish sahnasini tasvirlayapti. Qadimiy Choson orkestri o'z ichiga olgan tashkilot va boshqa tashkilotlar bilan taqqoslayapti. Ya'ni shunaqa musiqa chaladigan tashkilotlar bilan. Changkwonni Pyeongchang, ya'ni o'zgarish jarayonlarini qisqacha ta'riflayapti. To'rtinchisi Changkwon mas'ul bo'lgan rolni tushuntirib beryapti. Ya'ni nima vazifani bajarganligini tushuntirib beryapti.
Umumiy tetki nima haqida borayotganligini topishingiz kerak. 5-6 oltinchi daraja olaman degan odam quloqlari bilan tetkini eshitib, ko'zi bilan javoblarni to'g'ri noto'g'ri ajrata olish qobiliyati bo'lishi kerak. Bu qobiliyat esa ko'plab test seç tajribasi, xatolar tahlili, test sechaverib ko'zi pishib ketganlikdan kelib chiqadi. Qirq yetti va 48. Bu yerda ham bitta tetkidan ikkita savolga javob beramiz. 47-da mazmunga to'g'ri kelgan tanlang deyilyapti. Birinchi shuni bajarib oling. Uchta xatoni chiqarib yuborsak, xatosi isbotlanmagan to'rtinchisi to'g'ri bo'ladi. 48-da esa erkakni TEDOsini topamiz, munosabatini. Biz buni gaplashdik 32-da. O'rtaga tashlangan masalaga nisbatan erkakning munosabati. Qanday munosabatda u? Qo'llab-quvvatlayaptimi? Xavotir bildirayaptimi? Shularni topishingiz kerak. 49 va 50'de ise ilkten 49'da 49'ı bacaramız. Mazmunu görüşeşini tanlayın. 50'de ise erkeknin münasebetiyle muhasını tanlayın. Ortaya taştan masalaya nisbeten onun münasebetini tapışınız gerek. Bu yerde yoca bulup geliş hem mümkün. 50 gece bacarı 5. 6. derece olamadığı okuyucu eşitiş bilen bir yerde cevaplarını bir vasıta cevaplar varakası hem bilgilip geçiş gerek. 50 darhol tugagandan keyin imtihon savol qog'ozi va javob varaqasi yig'ishtirib olinadi. Belgilash uchun vaqtingiz bo'lmaydi. Umumiy holatda savollaringiz bo'lsa eshitaman. Titkiga doir avvalo, keyin imtihon haqida gaplashamiz hali. Hop, bugungi uyga vazifa faqatgina oktyabrda bo'ladigan imtihonga registratsiya qilgan, noyabrdagi imtihonga registratsiya qilmaganlar gina qiladi xolos. Bu vazifani kelasi safar eng oxirgi topshirgan imtihonimiz noyabrdagida qilasizlar. Noyabrga registratsiya qilgan o'quvchilar shaxsiydan berilgan vazifalarni qilganingiz maqsadga muvofiq. Birinchi o'rinda. Zuhra Son Selim grupasi o'quvchilarimiz esa Zuhra Son Selim tarafdan berilgan hamma vazifalarni topshirganingiz birinchi o'rinda to'g'ri bo'ladi. Shular muhimroq sizlarga bundan ko'ra. Hamma vazifani topshirib birorta qarzi qolmagan o'quvchilar esa shuni qilishi mumkin. Vazifa qanday bo'ladi? Bugun muhokama qilgan 83 ta tetkesini bajaramiz. Bu degani bu bilan sizni bilimingizni tekshirish degani emas maqsad. Maqsadimiz o'tgan vaqt davomida o'rgangan bilimlaringizni bir bor takrorlash xolos. Bu safar yetishayotganingizda endi shartlarni bir bor eslab, bunday yondashar edim, bunday yondashar edim deb eslab eslab yetish asosiy maqsadimiz. Va u yog'i tavakkal qilish usulidan qay darajada foydalana olasiz yoki yo'q. Mana shu kabilar tekshiriladi. Shuning uchun bu meni imtihon oldi natijamni tekshirib olish degan ma'noda emas, takrorlash ma'nosida vazifalarni ko'rib bajaring. Kuchimiz yetgan joygacha amal taqal qilib tatalab bo'lsa ham boringlar. Bir qadam bo'lsa ham ko'proq bosqiningni yaxshi. Shunchaki ko'r-ko'rona tavakkaldan ko'ra shu yaxshi. Lekin haqiqatda umuman tushunmay qolsangiz, umuman miya to'xtab qoladigan bo'lsa, yuqorida o'rgatgan tavakkal qilish usuliga murojaat qilganingiz maqsadga muvofiq va 50 gacha to'liq bajarib jo'natinglar. Takrorlayman. Noyabrga registratsiya qilganlar shaxsiydagi vazifalarni davom ettiramiz. Faqat oktyabrning o'ziga registratsiya qilib, mana shu imtihon bu yilda oxirgisi bo'lgan o'quvchilar shu vazifani bajarib topshiramiz. Sarvinoz opa, tushunarlimi? Ha, albatta tushundim. Siz noyabrga ham registratsiya qilgansiz. Aha. Demak, siz shaxsiydan bergan vazifalarni davom ettirganingiz ko'proq foyda. Bu usulni esa bevosita imtihonda sinashingiz mumkin. Aha, tushunarli. Kimda savollar bor? Endi umumiy holatda darsga doir yoki darsdan tashqari har qanday savollaringizni eshitaman.
Boburbek siz noyabrga ham kirasiz-a? Unda shaxsiydan bergan vazifamni qilganingiz maqsadga muvofiqsiz. Bu usulni sanaganmiz-ki bir marta, to'g'rimi siz bilan 87-da? Ha, siz bitta bo'lsa ham shaxsiydan bergan vazifamni ko'proq qilib qolganingiz maqsadga muvofiq. Yana kim tushunmadi? Yoki savoli bor? Jurabek shidan eshitamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum akajon. Registratsiya qilgandan keyin OnePool hajiga borib pulni qaytarib olish. Ha, o'sha minimum qaysi vaqtga to'g'ri keladi? Masalan, imtihonga bir kun qolgandami yoki bir soat qolgandami? Yo, qaytarib olishni ko'rayotganmi? Bir marta o'shandan oldin shunaqa vaziyatda bo'lib qolganda o'shanda qolmagan. Menim bilishimcha shanba kuni soat 16:00 gacha qaytarib olish mumkin. Faqat 20 ming vonini qaytarib olsa bo'ladi. 20 22 ming to'liq qaytmaydi shunda ham, chunki siz allaqachon bitta o'rinni, inson o'rnini band qilib bo'lgansizda, shuning uchun to'liq qaytmaydi. Aniq ma'lumot emas, aniq bilmadim, lekin ertaga shanba kuni 16:00 da keyin sal oldiroq yopilib qolishi ham mumkin. Agar bormasligingiz aniq bo'lsa, ertaroq atkaz qilganingiz maqsadga muvofiq. Yo'q, men o'zimga aloqasiz, o'tgan safar shunaqa qilmoqchi edim. Bu safar ham sizga qatnashaman o'zaro. Tushunarli. Hop. Javob. Tushunarli. Shanba kuni 16:00 gacha bilishim bo'yicha agar o'zgarmagan bo'lsa. Hop, Javohir shi. 91 ga men topik 1 ga registratsiya qilib bo'lib qolganman. Javohir shi 91 da topik 1 bo'ladigan bo'lsa, bu yilgi topik 2 imtihonimiz oxirgisi ekan-a. Demak, siz ham ushbu vazifani qilishingiz kerak. Lekin avvalo men shaxsiydan bergan vazifani topshiring-a. Bo'lmasam, bugungi darsimiz shu yerda o'z yakuniga yetdi. Keyinchalik ham savollar tug'ilib qolsa, o'zingizni dars berilayotgan guruhingizga yo'llashingiz mumkin. Omon bo'ling.